Keyingi yillarda qo'shni Afg'oniston davlati bilan barcha sohalarda o'zaro manfaatli sheriklikni mustahkamlash, hamkorlikni rivojlantirish bo'yicha keng qamrovli sa'y-harakatlar amalga oshirilmoqda, jumladan qishloq xo'jaligi sohasida ham. Tuproq tahlillarini olib borishga ixtisoslashgan va barcha zaruriy uskunalar bilan jihozlangan mobil laboratoriyaning Afg'oniston tomoniga taqdim etilishi fikrimiz tasdig'i bo'la oladi. O'zbekiston va Afg'oniston savdo, energetika, qishloq xo'jaligi, ta'lim, transport va logistika kabi sohalarda o'zaro aloqalar jadal rivojlanib bormoqda. O'zbekiston Respublikasi Qishloq xo'jaligi vazirligi hamda Afg'oniston qishloq xo'jaligi, irrigatsiya va chorvachilik vazirligi o'rtasida urug'chilik, don va dukkakli ekinlarni yetishtirish, tuproqshunoslik, chorvachilik yo'nalishlarida yo'lga qo'yilgan hamkorlik ham tomonlarning o'zaro manfaatlari uchun xizmat qilmoqda. O'zbekiston va Afg'oniston hukumati rahbarlari kelishuviga asosan Qishloq xo'jaligi vazirligi mutasaddi rahbarlari va tuproqshunoslik va agrokimyoviy tadqiqotlar instituti olimlari tomonidan tuproq tahlillarini o'tkazishga ixtisoslashgan zaruriy jihozlar bilan ta'minlangan mobil laboratoriya Hayraton chegara postida Afg'oniston vakillariga topshirildi. Bu mobil laboratoriyalar o'zining tezkorligi, o'sha belgilangan analizlari sifatli va o'z vaqtida amalga oshirishi bilan butun dunyoda tajriba sinovlardan o'tgan. Bu mobil laboratoriyalar qulayligi shundaki, juda tezkor, aniq, hamma asbob-uskunalar Germaniya davlatidan olib kelingan. Tuproq klinikasi mobil laboratoriyasida ishlash bo'yicha afg'onistonlik hamkasblarimizni onlayn kurslarda tajriba almashilgan ular bilan. Bundan tashqari biz Afg'oniston o'zida xodimlarni tayyorlash bo'yicha ishlarni ham amalga oshiramiz. Bu mobil laboratoriya Afg'onistonda dehqonchilikni yanada rivojlantirishda, umuman tuproq xossa xususiyatlarini o'rganish va o'sha o'rganilgan xossa xususiyatlar asosida qishloq xo'jaligi ekinlaridan yuqori hosil olishda samaradorligini ko'rsatadi deb o'ylayman. Tomonlarning kelishuviga ko'ra, mobil laboratoriya Qobul shahriga yetkazilganidan so'ng mamlakatimiz olimlari tomonidan afg'onistonlik tuproqshunos izlanuvchilar uchun 3 kunlik seminar treninglar o'tkazilishi ham reja qilingan.